Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustage kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin har doimgidek video yoqsa like, yoqmasa dislike bosishingizni, agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Kelasi yil taqdim etiladigan Galaxy S22 Ultra 200 megapiksel asosiy kameraga ega bo'lish haqida internet tarmoqlarida ba'zi mish-mishlar yuribdi. Ushbu kamera S21 Ultra'dagi 108 megapikselli ISOCELL HM3 sensoriga ega bo'lgan kameraning takomillashtirilgan versiyasi bo'ladi. Ushbu xabarlar Koreys nashrlarida tarqalgan bo'lib, unga ko'ra Yaponiyalik kamera ishlab chiqaruvchi Olympus kompaniyasi Samsung bilan hamkorlik qiladi. Samsung esa Galaxy S22 Ultra'ni aynan Olympus tomonidan ishlab chiqarilgan 200 megapikselli kamera bilan jihozlaydi. Xabarda shuningdek qurilma S Pen stilusini qo'llab-quvvatlash haqida ham ma'lumot berilgan. Smartfonda stilus uchun uya bo'lish yoki bo'lmasligi noma'lum. Hozircha ushbu xabarlar shunchaki mish-mish bo'lishi mumkin. Voqealar rivojini biz bilan birgalikda kuzatishda davom eting. Buning uchun esa kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingiz kifoya. Biz esa keyingi xabarga o'tamiz. Apple 2021 yilda chiqadigan iPhone modellarini katta miqdorda ishlab chiqarishda haqida Bloomberg hisoboti paydo bo'ldi. Ta'minotchi hamkorlardan olingan batafsil ma'lumotlarga ko'ra, Cupertinoliklar bu yil o'tgan yilga qaraganda dastlabki davrda 20% ko'proq iPhone ishlab chiqarmoqchi. Global chip yetishmovchiligi Apple'ning ta'minot zanjiriga ta'sir qilmagan va TSMC singari asosiy hamkorlari bilan buyurtmalar oldindan amalga oshirilgan. Yangi iPhone'lar sentyabrda taqdim qilinishi kutilmoqda. 2020 yilgi iPhone 12 ning chiqarilishidan so'ng Apple'ning jadal sur'atlarda rivojlanishi 5G va umuman yaxshilangan smartfonlar bozoridan foyda olishda davom etishi kutilmoqda. Texnik jihatlari borasida esa Bloomberg kamida bitta yangi iPhone katta ehtimol bilan Pro modeldan LTPO past haroratli polikristal oksidli ekranga ega bo'lishi kutilmoqda. Bunday turdagi ekranlar yangilanish shastotasini tez o'zgartira oladi. Bu esa akkumulyator sarfini tejaydi. Yangi iPhone'lar qayta dizaynlashtirilgan ingichkaroq hoshiyaga ega bo'ladi. Kameralarga kelsak, Apple Optic Zoom bilan video yozuv imkoniyatini yaxshilaydi. O'tgan yilgi iPhone 4 chipining yangi avlod ham 6 yadroli arxitekturaga ega bo'lishi kerak. Sony kompaniyasi yana bir yangi smartfonni taqdim etdi. Odatdagidek smartfon narxi juda ham qimmat. Xperia 1.3 Sony tomonidan ishlab chiqarilgan flagman darajadagi smartfon. 2015 yil Sony 4K rezolyutsiyali displeyga ega bo'lgan Xperia Z5 Premium smartfonni taqdim etgan edi. Endi esa kompaniya birinchilardan bo'lib yuqori rezolyutsiya va yuqori ekran yangilanish chastotasini o'z smartfonda birlashtirdi. Ya'ni Xperia 1.3 4K rezolyutsiya va 120 Hz ekran yangilanish chastotasini qo'llab-quvvatlovchi displeyga ega. Smartfonning yana bir o'ziga xos tomoni unda 5 karralik telefoto kamerasi borligida. 5 karralik zoom uzoqroq masofada turgan obyektlarni yaqinlashtirish uchun foydalaniladi. Yaqindagi obyektlar uchun gibrid zoom yoki 2.9 va 4.4 karralik zoomni qo'llab-quvvatlovchi ikkinchi telefoto kameradan foydalanish kerak. Xperia'ning qolgan jihatlari boshqa flagmanlar bilan o'xshash. Smartfon Snapdragon 888 chipi, 12 GB tezkor xotira, 4500 mAh sig'imli akkumulyator va tezkor quvvatlanish imkoniyatiga ega. Qurilmaning old va orqa tomonini Gorilla Glass shishasi himoyalab turadi. Smartfon chang va suvdan himoyalangan. Sony Xperia 1.3 ning texnik jihatlari quyidagicha. Smartfonning qadoq tarkibiga to'xtaladigan bo'lsak, Xperia 1.3 oq qutida sotiladi. Qutining o'rtasiga Xperia logotipi tushirilgan. Qutida USB-C kabeli va 30 wattlik quvvatlash adapteri o'rin olgan. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring.
Keyingi videolarda görüşkünce, hayır, salomat bo'ling.